Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 5-sinfda sınıfta matematika dersini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Natural sonlarni qo'shish. 25 qo'shuv 37 barobar 62. Bu ifodadagi hadlarni qanday nomlar edik? Yodingizdami? Boshlang'ich sinfda ham o'rgangansiz. Demak, 25 qo'shiluvchi, 37 ham qo'shiluvchi, 62 yig'indi. 25 qo'shuv 37 birgalikda bular ham yig'indi deyiladi. Qo'shishni sonlar nurida ham ifodalashimiz mumkin. Masalan, 2 qo'shuv 7 barobar 9. Buning uchun bitta qo'shiluvchini, masalan, 2 ni sonlar nurida belgilab olamiz va 7 birlik o'ng tomonga siljitamiz. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birlik siljitdik. Demak, 2 sonidan 7 birlik o'ng tomonga siljitdik nuqtani. Natijada 9 hosil bo'ldi. 2 da turgan nuqtamiz 9 ga ko'chdi. Keyingisiga e'tibor bering. 5 qo'shuv 9. Bunda avval 5 nuqtani belgilab olamiz. Endi esa 10 tomonga har doim qo'shganimizda 10 tomonga shuncha birlik suramiz. Demak, 9 birlik surishimiz natijasida nuqta 14 soniga mos nuqtaga ko'chdi. Endi keyingi misolni ko'ring. 4 qo'shuv 8 barobar 12. Yana 4 soniga mos keluvchi nuqtani belgilab olamiz va undan 8 birlik o'nga siljitamiz. Natijada 12 hosil bo'ladi. Endi esa qo'shish hosillarini eslab o'rganib olamiz. 5 ta sariq olmaga 4 ta qizil olmani qo'shdik. 5 ga 4 ni qo'shsak 9 bo'ladi. 9 ta olma hosil bo'ldi. Endi esa aksincha 4 ta qizil olmaga 5 ta sariq olmani qo'shamiz. 9 ta olma hosil bo'ldi bunda ham. Demak, 5 qo'shuv 4 teng bo'lar ekan 4 qo'shuv 5 ga. Qo'shiluvchilarning o'rni o'zgargani bilan yig'indi o'zgarmas ekan. Demak, bu qonun qo'shishning o'rin almashtirish qonuni deyiladi. Keyingi hossani ko'ringchi. Bir nechta qo'shiluvchilar yig'indisi bu qo'shiluvchilarning qaysi tartibda qo'shilishiga bog'liq emas. Demak, bir nechta sonni yig'indisini topish uchun ularni qaysi tartibda qo'shishingiz ahamiyatga ega emas ekan. Yig'indi baribir bir xil chiqadi. Masalan, 32 qo'shuv 15 qo'shuv 26. Avval 32 ga 15 ni qo'shib, keyin 26 ni qo'shishimiz mumkin. Berilgan tartibda qo'shishimiz mumkin. 32 ga 15 ni qo'shsak 47, 47 ga 26 ni qo'shsak 73. Endi boshqacha qo'shishimiz ham mumkin. Masalan, avval 15 ga 26 ni qo'shib olib, keyin 32 ni qo'shishimiz mumkin. Bunda 15 ga 26 ni qo'shsak 41, unga 32 ni qo'shsak yana 73 hosil bo'ldi. Demak, qo'shishning bu xossasi, bu qonuni guruhlash qonuni deyiladi. Qo'shishning xossalari yig'indini qulay usulda hisoblashda yordam bo'ladi. Masalan, yig'indini qulay usulda hisoblang. 54 qo'shuv 39 qo'shuv 78 qo'shuv 46 qo'shuv 61. Mana shu berilgan yig'indini qulay usulda hisoblashimiz kerak. Buning uchun biz guruhlash qonunidan foydalanamiz. Masalan, 54 ga qaysi sonni qo'shib olishimiz qulay bo'ladi? Buni bilish uchun oxirgi raqamlariga e'tibor bering. Masalan, 4 bilan tugagan, uni nechiga qo'shsak 10 bo'ladi. Mana shunday sonni topishimiz kerak. 54 va 46 oxirgi raqamlarning yig'indisi 10 ga teng. Ya'ni sonning oxirgi raqamlarini 0 ga aylantirsak, hisoblashimiz oson bo'ladi. Endi 39 bilan qaysi sonni olsak bo'ladi? 9 va 1, to'g'rimi? Shuning uchun 39 va 61 ni guruhlaymiz. Mana bu ko'rinishda guruhlab oldik. Endi 54 qo'shuv 46, 39 qo'shuv 61 va 78 ni o'zini yozib qo'yamiz. Hisoblashni boshlaymiz. Birinchi qavsni hisoblasak,
100 teng bo'ladi. 54 ga 46 ni qo'shsak 100. Ikkinchi qavs ham 39 qo'shuv 61 100 ga teng. Demak, 100 qo'shuv 100 qo'shuv 78. Buni og'izaki hisoblay olasiz. 278 hosil bo'ldi. Endi esa mana bunga e'tibor bering. Sonni 0 ga qo'shish yoki 0 ni songa qo'shish. Buni siz boshlang'ich sinfda ham o'rgangansiz, shundaymi? Demak, ikki qo'shiluvchilardan biri 0 ga teng bo'lsa, yig'indi ikkinchi qo'shiluvchiga teng bo'ladi. 11 qo'shuv 0 11 ga teng yoki 0 qo'shuv 11 11 ga teng bo'ladi. Har qanday natural sonni uni xona birliklari yig'indisi ko'rinishda yozishimiz mumkin. Masalan, 78135 sonini quyidagi qo'shiluvchilar yig'indisi ko'rinishda yozishimiz mumkin bo'ladi. 78135 teng bo'ladi 70000 qo'shuv 8000 qo'shuv 100 qo'shuv 30 qo'shuv 5. Yoki xona birliklari nechtadan ekanligini ko'rsatib, mana bu ko'rinishda yozishimiz ham mumkin. 78135 teng bo'ladi 7 ko'paytiruv 10000, ya'ni 10 minliklardan 7 ta, minliklardan 8 ta, yuzlardan 1 ta, onlardan 3 ta, birlardan esa 5 ta ekanini ko'rsatib yozishimiz ham mumkin ekan. Keyingi misolga e'tibor bering. 345 va 621 sonlari yig'indisini toping. Buning uchun hozirgidek har bir sonni xona birliklari yig'indisi ko'rinishda tasvirlab olamiz. 345 ni 300 qo'shuv 40 qo'shuv 5 qilib yozib olamiz. 621 ni ham xuddi shunday yozamiz. 600 qo'shuv 20 qo'shuv 1. Endi esa ularni mos xona birliklarini alohida-alohida guruhlab olamiz. Masalan, yuzlar xonasiga yuzlar xonasini, onlar xonasiga onlar xonasi, birlar xonasiga birlar xonasini qo'shib olamiz. Va natijada 300 ga 600 ni qo'shsak 900, 40 ga 20 ni qo'shsak 60, 5 ga 1 ni qo'shsak 6, yig'indi 966 ekan. Qo'shishni bu usulidan foydalanib biz ustun shaklida hisoblashimiz mumkin. Bunda ham xona birliklari tema-tek yozib olingan. Mana birlar xonasi 5 va 1, onlar xonasida 4 va 2, yuzlar xonasida 3 va 6 sonlari tema-tek yozilgan. Mana shunday qilib ustun shaklida hisoblashimiz ham mumkin bo'lar ekan. Endi darslikdagi masalalarni yechishni boshlaymiz. 82-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Sonlar nurida A8 nuqtani va undan 7 birlik o'ngda joylashgan B nuqtani belgilang. Sonlar nurida B nuqtaning koordinatasi nechiga teng bo'ladi? Mana sonlar nurini chizib oldik va A nuqtani belgiladik. Uning koordinatasi 8. Endi esa masala shartiga ko'ra 7 birlik 10 ga siljitamiz. 1, demak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birlik nuqta qayerga joylashdi? 15 ga to'g'ri keldi. Demak, mana shu 15 ga mos nuqtaga B ni yozib qo'yamiz. Ko'rinib turibdiki, B ning koordinatasi 15 ekan. Javob deb yozib qo'yishimiz mumkin. 83-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Hisoblang. Bu sonlarni ustun shaklida hisoblashimiz mumkin. Keling, uni birgalikda bajaramiz. 7012 qo'shuv 50367. Bu sonlarni qo'shishning o'rin almashtirish qonunidan foydalanamiz. Chunki katta sonni avval yozib olganimiz qulay bo'ladi. Ya'ni bunda 5 xonali son, bunda 4 xonali, 5 xonali sonni avval yozib olamiz. 50367. Endi esa 7012 ni yozamiz. Mana ko'rib turibsiz, hamma xona birliklari mos ravishda joylashtirildi. Birlar xonasiga birlar, onlar xonasiga onlar, yuzlar xonasiga yuzlar va hokazo. Mana shu tartibda joylashtirib olib, endi hisoblashni boshlaymiz.
7-ga 2-ni qo'shsak 9, 6-ga 1-ni qo'shsak 7, 3-ga 0-ni qo'shsak 3, 0-ga 7-ni qo'shsak 7, 5-ni o'zi tushadi. Mana yig'indi 57379 ekan. Keyingisiga o'tamiz. Bunda xona birliklariga e'tibor bersangiz 5tadan ekan. Shuning uchun shunday tartib bilan yozaveramiz. 70046. Bunga qo'shamiz 48992. 6ga 2ni qo'shsak 8, 4ga 9ni qo'shsak 13, 1 dilda, 9ga 0ni qo'shsak 9 dildigi bilan 10, yana 1 dilda, 8ga 0ni qo'shsak 8 dildigi bilan 9, 7ga 4ni qo'shsak 11. Demak, yig'indi 119038 ga teng ekan. Keyingisi 27330 ga qo'shamiz 1360 ni. Ko'rib turganingizdek, xona birliklari mos ravishda tema-tek tushirildi. Endi qo'shishni bajaramiz. 0 ga 0 ni qo'shsak 0, 3 ga 6 ni qo'shsak 9, 3 ga 3 ni qo'shsak 6, 7 ga 1 ni qo'shsak 8, 2 ni o'zi tushadi. Bu yig'indi 28690 ga teng bo'ldi. Yesiga o'tamiz. Bunda ham e'tibor bersangiz, bittasi birinchi sonimiz 3485, ikkinchi son 27341. İkinci sonimiz 5 xonali. Shuning uchun yana qo'shishning o'rin almashtirish qonunidan foydalanib hisoblaymiz. Avval katta sonni yozib olamiz. 27341. Bunga qo'shamiz 3485. 5 ga 1 ni qo'shsak 6, 4 ga 8 12, 1 dildi, 3 ga 4 7 dildagi bilan 8. 7 ga 3 ni qo'shsak 10, 1 dildi, 2 ni qo'shsak 3. Demak, bu sonlar yig'indisi 30826 ga teng ekan. Qolgan misollarni mustaqil bajarishga harakat qiling. Keyingi masalamizda ham sonlar yig'indisini topish so'ralgan. 84-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Bunda ham sonlar yig'indisini topish so'ralgan. Demak, birinchisidan boshlab hisoblaymiz. 522 qo'shuv 44 qo'shuv 8904. Ularni birdaniga hisoblashimiz ham mumkin ustun shaklida. Demak, buning uchun avval katta sonni yozib olamiz. Undan keyin 522, keyin 44 ni. Endi ularni qo'shamiz. 4 ga 2 ni qo'shsak 6, 4 ni qo'shsak 10, 1 dildi. 2 ga 4 6 dildagi bilan 7. 9 ga 5 ni qo'shsak 14, 1 dildi. 8 ga 1 ni qo'shib 9 ni yozib qo'yamiz. Keyingi songa e'tibor bering. Avval katta sonni yozib olamiz. 2064 qo'shuv 709 qo'shuv 234. Demak, qo'shishni boshlaymiz birlar xonasidan. 4 ga 9 ni qo'shsak 13, 4 ni qo'shsak 17. 7 ni yozamiz, 1 dildi. 6 ga 3 ni qo'shsak 9, 1 dildagi bilan 10 bo'ladi. 0 tushadi, yana 1 dildi. 7 ga 2 9, yana dildagi bilan 10 bo'ladi. 2 ga dildagi 1 ni qo'shib 3 ni yozamiz. Keyingisiga e'tibor bering. 5089 qo'shuv 444 qo'shuv 2100 qo'shuv 209. Bu yig'indini xohlasangiz, ketma-ket bajarishingiz ham mumkin. Masalan, mana 5089 ga 444 ni qo'shib olamiz. Bunda 9 ga 4 ni qo'shsak 13, 1 dildi. 8 ga 4 ni qo'shsak 12 dildagi bilan 13, yana 1 dildi. 0 ga 4 4 dildagi bilan 5. 5 ni o'zi tushdi. Endi esa hosil bo'lgan yig'indiga keyingi qo'shiluvchini qo'shamiz. 5533 ga 2100 ni qo'shamiz. Demak, 3 ga 0 ni qo'shsak 3, yana 3 ga 0 ni qo'shsak 3, 5 ga 1 ni qo'shsak 6, 5 ga 2 ni qo'shsak 7.
hosil bo'lgan yig'indiga 4-qo'shiluvchini qo'shamiz. 7633 ga 209 ni qo'shamiz. Demak, 3 ga 9 ni qo'shsak 12 birdilda. 3 ga 0 ni qo'shsak 3 dildigi bilan 4. 6 ga 2 ni qo'shsak 8, 7 ni o'zini yozamiz. Demak, yig'indi 7842 ga teng ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi esa darsligingizdagi 85-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Yuqoridagi jadvalda mebel fabrikasining daromadi so'mda ko'rsatilgan. Jadvalning bo'sh kataklarini to'ldiring. Agar hamma amallarni to'g'ri bajarsangiz, oxirgi qator va oxirgi ustundagi sonlar yig'indisi bir-biriga teng chiqishi kerak. E'tibor bering jadvalda. Birinchi ustunda mahsulot nomlari, ikkinchi ustunda yanvar oyidagi daromadi, uchinchisida fevral oyidagi daromadi, keyingisida mart oyidagi daromadi va oxirgi ustunda jami daromad ko'rsatiladi. Buni biz siz bilan hisoblaymiz. Qatorlarda ham, demak, mahsulotlar birinchi stol daromadi, stuldan olingan daromad, shkafdan olingan daromadlar keltirilgan. Endi yanvar oyida qancha daromad ko'rilganini hisoblash uchun, jamini hisoblash uchun mana bu sonlarni hammasini qo'shamiz. Demak, 1,576,400 ga 2,951,500 ni hamda 1,479,500 ni qo'shsak 6,007,400 so'm foyda ko'rilgani ma'lum bo'ldi. Endi fevral oyini ham xuddi shunday hisoblaymiz. Va bu oyda 5,668,900 so'm foyda ko'rilgan ekan. Endi mart oyini ham xuddi shunday ustun shaklida hisoblab tushiramiz. Natijada 6,138,100 so'm foyda ko'rilgani ma'lum bo'ladi. Endi esa mana bunday qatorlar bo'yicha stolni o'zidan 3 oy davomida qancha daromad ko'rilganini yozishimiz mumkin. Buni qanday hisoblaymiz? Uning uchun mana bu yanvar, fevral, mart oyidagi stolning daromadlarini yig'indisini hisoblaymiz. Demak, 1,576,400 ga qo'shamiz 1,465,400 ni, yana qo'shamiz 1,798,500 ni va yig'indi 4,840,300 ga teng bo'ldi. Xuddi shu tartibda stul va shkafni ham hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Mana bularni hisoblab keltirdim. Siz esa ularni ustun shaklida hisoblashga harakat qiling. Endi esa e'tibor bering. Mana jami qatorni qo'shganimizda hamda ustun ko'rinishdagi jami daromadni qo'shganimizda bir xil narx chiqsa, siz to'g'ri hisoblashlarni amalga oshirgan bo'lasiz. Mana bunda 17,814,400 hosil bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek, jadvalni to'ldirdik. Siz mustaqil ravishda hisoblang va to'ldiring. Endi esa 86-masalaga e'tiboringizni qarating. A shahardan B shaharga qanday yo'llar bilan borish mumkinligini aniqlang. Har bir yo'lning uzunligini toping va ular orasidan eng qisqa yo'lni aniqlang. Demak, mana qanday yo'l bilan yuramiz? Masalan, A, S, O hamda M, B mana shu yo'l bilan yurganimizda e'tibor bering. 39 km, 18 km, 36 km, 17 km. Ularning yig'indisi 110 km bo'ldi. Endi boshqa yo'l bilan yuramiz. Qarang yana A dan C ga, C dan O ga, O dan N ga, N dan B ga. Bu ikkinchi yo'l bo'ldi. Ularning yig'indisini topamiz. U 113 km ga teng bo'ldi. Endi esa 3-chi yo'l A, D, O, M, B yo'l orqali yuramiz. Bunda yo'l uzunligi 114 kilometrligini aniqlashingiz mumkin. Endi 4-chi yo'l A, D, O, N, B mana bu yo'l bilan yurganimizda bu yo'l uzunliklarini yig'indisini topsak 117 kilometr ekanligini bilib olasiz. Endi esa savolga javob berishimiz mumkin. Qaysi yo'l eng qisqa? 110 kilometr eng qisqa yo'l ekan. Javob 110 kilometr.
Mana siz bilan bugun o'rganishingiz lozim bo'lgan bilimlarni, masalalarni ko'rib chiqdik. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 26-betidagi 87-chi, 88-chi, 89-chi, 90-chi hamda 91-chi masalalarni yechish. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana siz bilan yana 5-sinf tarixdan hikoyalar darslarini davom ettiramiz. Bugungi mavzumiz kalendar tarixidan. Keling darsimizni quyidagi reja asosida ko'rib chiqishga harakat qilamiz. 1. Kalendarning vatani. 2. Yuli kalendari. 3. Grigoriy kalendari. Ushbu darsimizda avvalda o'tilgan mavzular yuzasidan savollar bilan sizga murojaat qilsam va o'tilgan mavzuni qanchalik darajada yaxshi o'zlashtirganligingizni bir savollar orqali sinab ko'rsam. Birinchi savolimiz: tarixiy hujjatlar, yozma yodgorliklar saqlanadigan joy qanday ataladi? O'ylaymanki, zukko o'quvchilar ushbu savolga tezkorlik bilan javob bera olishadi. Javobingizni aniqlab olgan bo'lsangiz, o'zingizni javobingizni quyidagi to'g'ri javob bilan taqqoslab olishingiz mumkin. Demak, arxiv bu tarixiy hujjatlar, yozma yodgorliklar saqlanadigan joy hisoblanar ekan. Keyingi savolimizga o'tamiz. Diqqat qiling, o'qiyman. Tarixiy manbalar qanday turlardan iborat? Agar yodingizda bo'lsa, o'tilgan darslarda tarixiy manbalar nima ekanligi va tarix fanida tarixiy manbalar qanchalik zarur ekanligini ko'rib chiqqan edik va albatta ularni turlarga bo'lgan edik. Agar yodingizda bo'lsa, ushbu savolga ham to'g'ri javobni tezkorlik bilan aniqlay olasiz. Marhamat, o'zingizni javobingizni to'g'ri javob bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin. Demak, tarixiy manbalar moddiy va yozma manbalarga ajratilar ekan. Keyingi savolimizga o'tamiz. 3. Savolimiz: O'zbekiston tarixiga oid eng qadimgi yozma manba bu qanday manba hisoblanadi?
Yana bir savol da sizge yaqroq bo'lish uchun, ya'ni aniqlashingiz uchun osonroq bo'lish uchun yana yordam sifatida qo'shimcha ma'lumot berishga harakat qilaman. Ushbu yozma manba Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi sanalar edi. O'ylaymanki, zukko o'quvchilar albatta bu savollarga ham javobni aniq bera olishadi. Mana doğru cevap bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin. Albatta bu Avesto edi. Avesto Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi edi. Keling endi bugungi mavzumuzni mazmuniga va ahamiyatiga e'tibor beramiz. Mavzumuzni nomi yodingizda bo'lsa, kalendar tarixidan deb nomlab oldik. E'tibor bering, kalendar nima? Siz ko'p eshitgansiz va undan har doim foydalanasiz, lekin kalendar nima va nima uchun qadimgi odamlar, eng qadimgi odamlar unga ehtiyoj sezishdi? Ana shu narsalarga ehtiyoj sezishining asosiy sababi va ularning turmushida qanchalik muhim ahamiyat kasb etishini bugungi darsimizda bilib olishimizga imkoniyat bo'ladi. Birinchi navbatda kalendar nima ekanligiga lug'aviy ta'rif berishga harakat qilamiz. Kalendar lotincha so'z bo'lib, o'zbek tilida har oyning birinchi kuni degan ma'noni anglatar ekan. Va kalendar so'zi odatda o'zbek tilida taqvim deb ataladi va kundalik hayotimizda ushbu kalendardan foydalanamiz. Lekin kalendar nima uchun aynan 365 kundan iborat va 12 oy va 30 kundan iborat har bir oy ekanligini o'zimizga savol berib ko'rganmiz. Albatta bularning ham sabablari bor. Ana shu sabablarni aniqlashga harakat qilamiz ushbu darsimizda. Keling avval kalendarning vatani haqida ham gaplashib o'taylik. Kalendar dastlab qadimgi Misrda paydo bo'lgan ekan. Nima uchun qadimgi Misrliklar kalendarga ehtiyoj sezishdi? Chunki qadimgi Misrda ularning hayot manbai hisoblangan Nil daryosining dehqonchilikda ahamiyati muhim hisoblangan va Nil daryosi toshqinlari esa dehqonchilik olib borish jarayonlarida xalaqit berib turgan va aynan shu natijasida Nil toshqinlari kalendarning ixtiro qilinishiga asosiy sabab bo'ldi. Va ana shu toshqindan to keyingi toshqinga qadar bir yil hisoblana boshlandi. Bu bir yil 365 kunga qiyoslandi. Ya'ni bir yilda Nil daryosi 365 kundan so'ng yana takrorlanishini bilib olishdi. Va aynan 365 kunni esa 12 oyga bo'lib chiqishdi. Taqsimlab va ana shu har bir oy esa 30 kundan iborat deb ajratildi. Undan tashqari qolib ketgan 5 kun esa bayram sifatida nishonlana boshlandi. Va natijada qadimgi Misrda dastlabki kalendar paydo bo'ldi. Albatta 30 kun bo'lishini sababi ham bor. Chunki har bir 30 kun 90 kundan iborat fasllarni ifodalar edi. Va ana shu fasllarni ifodalashi oqibatida ular o'zlarini dehqonchilik ishlarini olib borishlarini aynan 30 kunga mo'ljallashgan edi. Va e'tibor bersangiz, bu kalendar Misrliklarning kalendari da xatolik ham mavjudligini ko'rishimiz mumkin. Xatolik nimada edi? Ya'ni har yili 365 kundan bo'lgandan so'ng albatta har 4 yilda 6 kundan farqlanishi natijasida bir kun ortiqcha hisobi kiritila boshlandi va bir kun orqada bu kalendar qolib keta boshladi. Va natijada ushbu kalendar hisobi noto'g'ri ekanligi keyingi yillarda va ilm fanni rivojlanishi natijasida aniqlana boshladi. Keyingi kalendarning rivojlanishida aynan qadimgi Misrdan tashqari boshqa
rivojlangan qadimgi davlatlar, masalan, qadimgi Rim davlati ham o'z xizmatini ko'rsata boshladi. Ushbu rasmlarda e'tibor bering, siz tasavvur qilishingiz uchun qadimgi Misr taqvimini suratlarda ifodalashga harakat qilindi. Demak, qadimgi Misr kitoblarida va devorlarida tasvirlangan qadimgi Misr taqvimlari. Endi keyingi kalendar, aynan qadimgi Misr kalendarini xatosini to'g'irlash uchun olib borilgan ishlar o'z natijalarini bera boshladi. Kim tomonidan amalga oshirildi? Miloddan avvalgi 46-yilda qadimgi Rim imperatori Yuliy Sezar davrida uning rahnamoligida yangi kalendar ishlab chiqarildi va aynan rahnamo bo'lganligi uchun bu kalendar Yuliy kalendari deb atalgan ekan. Albatta, Misr taqvimidan keskin farq qilardi va uning xatosini to'g'irlash asnosida yangi kalendar yuzaga keldi. Va qadimgi Misr kalendari yoz oyida boshlanadigan bo'lsa, birinchi kuni Yuliy Sezarning tashabbusi bilan ushbu kalendar Yuliy kalendari 1-yanvardan boshlanadi degan bo'ldi. Va hozirda ham sizga ma'lum kalendar hisobimiz 1-yanvardan boshlanadi. Lekin Yuliy kalendarida ham xatolik, keyinchalik mavjud ekanligi isbotlana boshladi va xato yillar sayin o'tishi natijasida o'z ifodasini ko'rsata boshladi. Ya'ni xatolik nimada edi? Diqqat qiling. Ya'ni Misrliklar kalendarida har 4 yilda to'planib qoladigan bir kunni yo'qotish uchun fevral oyi 4 yilda bir marta 29 kun davom etadigan qilib belgilangan ekan. Ya'ni Yuliy kalendarida. Lekin shu 4 yildagi yo'qotilgan xato qisman bo'lsa-da Misr kalendarini to'g'irlagan bo'lsa-da, ammo Yuliy kalendarida ham xatolik mavjudligini keyingi mavzumuzda keyingi slaydlarda ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana e'tibor bering, Yuliy kalendarini tasviri mana Rim raqamlari bilan yozilgan. Albatta, bu raqamlar sizga matematika fanidan ham tanish bo'lishi kerak va albatta keyingi darslarimizda biz Rim raqamlari haqida ham ko'rib chiqamiz. Chunki Rim raqamlari tarix fanida ham muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki biz Rim raqamlaridan asosan xronologiyada, ya'ni asrlarni yozishda va ifodalashda foydalanamiz. Quyidagi tasvir esa Yuliy kalendarini, demak, qiyosiy bir suratda ifodalab etilishi. Yuqoridagi tasvirlar esa, ya'ni sizga ma'lum, keyingi darslarda albatta siz ma'lumotga ega bo'lasiz, ya'ni ko'p xudolik mavjud bo'lgan, ya'ni ilohlari ko'p bo'lgan Rim, qadimgi Rimda albatta siz 6-sinfda ushbu qadimgi Rimni o'rganganimizda qadimgi Rim xudolari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Aynan qadimgi Rim ilohlarini tasviri ifodalangan ekan. Mana ushbu slaydimizda xatolik nimada iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin Yuliy kalendarini. Ya'ni Yuliy kalendarida yil hisobi har 400 yilda 3 kunga orqaga qolib keta boshlanadi. Demak, ana shu xatoni yo'qotish uchun keyingi izlanishlar olib borildi. Oqibatda 1582-yil bahorda teng kunlikning 21-martga emas, 11-martga to'g'ri kelib qolishi xavfi tug'ildi. Ya'ni e'tibor bering, 21 va 11-mart 10 kun orqada qolib ketishiga sababchi bo'lgan ekan. Nima uchun? Ya'ni 400 yil, har 400 yilda 3 kundan qolib ketishi natijasida 10 kun orqada qolib ketishga sababchi bo'lgan. Endi ahamiyat bering, teng kunlik degan atamani ishlatdik. U nima? Teng kunlik nima? Teng kunlik bu, demak, tun va kunning teng soatlarga
to'g'ri kelishi hisoblanadi. Astronom olimlarning hisob-kitobiga ko'ra bu sana 21 martga to'g'ri keladi. Albatta siz e'tibor bersangiz, bu teng kunlik 21 mart bu biz har yili nishonlaydigan bayramimiz sanasiga to'g'ri keladi. Ya'ni Navruz bayramiga to'g'ri keladi. Ko'rdingizmi? E'tibor bersangiz, bizning ajdodlarimiz aynan 21 martni Navruz bayrami deb nishonlangan ekan. Sababi teng kunlik ekanligini ular oldindan bilishgan ekan. Albatta, bu ham ajdodlarimizni qanchalik bilim salohiyatga ega ekanligini ifodalaydi va isbotlab beradi. Mana shu tasvirda ham e'tibor bering. Xatolarning mavjudligi isbotlangandan so'ng yuzaga kelgan kamchilikni ifodalangan mana bu tasvirda. Endi 1582 yilda olib borilgan tadqiqot natijasida, ya'ni rahnamo sifatida Grigoriy 13-chi rahnamoligi ostida yangi kalendar ishlab chiqiladi. Ushbu kalendar natijasida 1582 yilda 4-oktyabrdan to'g'ridan to'g'ri 15-oktyabrga o'tkaziladi. Va aynan o'sha 10 kun orqada qolish yo'qotiladi. Va natijada har yili, ya'ni 400 yilda 100 marta o'rniga 97 marta 29 kun, ya'ni fevral oyi nazarda tutilyapti, e'tibor bering. Har 400 yilda esa 300 marta o'rniga 303 marta 28 kun bo'lib kelishi belgilab qo'yildi. Va natijada ana shu hisoblarni to'g'rilash orqali kalendar to'g'rilandi va bugungi kunda ham butun dunyoda kalendar ana shu Grigoriy kalendardan foydalanish asosida yillarni, asrlarni hisob-kitob qilib boriladi. Endi ahamiyat bering. Nima uchun kalendar tarix fanida muhim ahamiyat kasb etadi? Albatta, biz tarixni o'rganish jarayonida yillarni, asrlarni bilishimiz zarur bo'ladi. Agar biz yil asrlarni sarhisob qilmasak, voqeiliklarni ketma-ketligini va ahamiyatini anglay olmaymiz va ularning qachon amalga oshirilganligi va ulardan oldin qanday sabablar bilan keyingi voqeiliklar yuzaga kelganligini anglab yeta olmas ekanmiz. Shuning uchun demak, yil hisoblari asrlar kabi kalendar ham tarix fanida muhim ahamiyat kasb etar ekan. Ushbu mavzumiz mazmuni shundan iborat edi. Endi diqqat qiling. Quyidagi mavzu yuzasidan sizga mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqni bermoqchiman. Diqqat bilan e'tibor bering. Albatta, sizni darsligingizda ham ushbu jadval ifodalangan va aynan shu jadvalni to'ldirishga harakat qiling. Kalendarlarni taqqoslang va jadvalni to'ldiring. Kalendarlarni avvaliga yozib chiqasiz. Misrliklar kalendari, Yuliy kalendari, Grigoriy kalendari. Va jadvalning ikkinchi qismida kalendarlarda yil hisobida yo'l qo'yilgan xatoliklarni izohlab chiqasiz. Va xatoliklarni tuzatish uchun nimalar qilindi? Ana ularni ham izohlab yozishga harakat qilasiz. Bundan tashqari quyidagicha topshiriq bermoqchiman sizga. Ya'ni bugungi olgan bilimingizni yuqori sinflarda o'qiydigan akangiz yoki opangizdan so'rab ushbu savollar bilan murojaat qilsangiz, albatta olgan bilimlaringizni mustahkamlab olishingiz mumkin. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta o'ylaymanki, ushbu topshiriqlarni vaqtida bajarib, ustozingizga yetkazasiz va a'lo baholarni olasiz. Xayr, salomat bo'ling.
qalb ozig'i yoxud hayotiy zaruriyat. Inson javhari qobildir. Agar yaxshi tarbiya topib, buzuq xulqlardan saqlanib, go'zal xulqlarga odatlanib katta bo'lsa, har kim qoshida maqbul, baxtiyor bir inson bo'lib chiqar. Abdulla Avloniy, Turkiy Guliston yoxud axloq. Ko'z oldingizga keltiringa. Sizga dab durustdan bugun ovqatlanmaysan, bugun oshqozoning dam oladi deyishsa, bu qanaqangi bemanilik deya shu zahotiyoq norozilik bildirasiz. Agar sizdan bugun nega kitob o'qimading, yoki farzandlar tarbiyasi bilan nega shug'ullanmading deb so'rashsa, bu mening shaxsiy ishim deb baralla javob berasiz. Biroq har kuni taomlanish lozim bo'lganidek, tarbiya masalasi bilan ham mudom shug'ullanish hayot qonunidir. Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli bunyodkor zot, hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim-tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib, muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir-oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim-tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish sizu bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay. Imom al-Buxoriy.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Kitob va daftarlaringizni tayyorlab olgan bo'lsangiz, adabiyot darsimizni boshlaymiz. Keling, o'tgan darsimizni mustahkamlab olsak, ya'ni biz topishmoqlar haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Xo'sh, topishmoqlar nima ekan? Barakalla. Topishmoqlar jumboq, topmacha, matal deb nomlangan. Mumtoz adabiyotda esa chiston ham deyiladi. Topishmoqlar sizning tafakkuringizni, tasavvuringizni o'stirishga xizmat qiladi. Barakalla aziz o'quvchilar. Demak, siz yod olgan, siz o'qib o'rgangan maqol va topshiriqlar sizning tarbiyangizga xizmat qilar ekan. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni ham a'lo darajada bajargansiz deb o'ylayman. Bir-biridan qiziqarli, bir-biridan sirli topishmoqlarni yod olgansiz. Barakalla. Ana endi bugungi yangi mavzumizni daftaringizga yozib oling. Mavzuning nomi Imom Buxoriy. Ana endi siz qanday insonlar avlodi ekaningizni bilib qolasiz. Bugungi darsimizda Imom Buxoriyning hayoti va ijodi bilan tanishamiz. Muhaddislar imomi Islom dunyosining mashhur vakillaridan Imom al-Buxoriydir. Bu insonni muhaddislar imomi deb ataydilar. Ana endi muhaddis nimaligini bilib olishimiz kerak. Muhaddis hadis biluvchi, hadis aytuvchi deganidir. Hadis o'zi nima? Hadis payg'ambarimiz so'zlaridir. Demak, Imom al-Buxoriy payg'ambarimiz so'zlari bo'lgan hadislarni yig'gan, o'rgangan va aytgan buyuk allomadir. Namoz jamo bo'lib o'qilganda oldinda turuvchi imom hisoblanadi. Imom Buxoriy mana shunday muhaddislarning barcha muhaddislarning oldinda turuvchisi, imomi va ular tomonidan tan olingan ustozi hamdir. Islomda insoniy yashash, o'zaro muomalada bo'lishning bosh kitobi Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karim payg'ambarimizga vahiy qilib yuborilgan. Xo'sh, vahiy nima? Vahiy Allohning sevgan bandasiga, qalbiga, diliga yuborgan ilohiy so'zlari hisoblanadi. Shuning uchun ham Qur'oni Karimni Kalomulloh, Allohning so'zidir deydilar. Xalq orasida Kalomulloh deb yuritiladi. Hadis Qur'oni Karimdagi oyatlarni tushuntiradi va uni sharoitga tatbiq etadi. Shuning uchun ham hadislar o'z ahamiyati jihatidan Qur'oni Karimdan keyingi turuvchi eng asosiy manba hisoblanadi. Hadislarda Islom qonun-qoidalarini o'rganishdan boshqa insonning fazilatlarini ham tashviq etadi. Inson shaniga dog' tushiradigan sifatlar esa qoralanadi. Mana bugungi darsimizda biz Imom Buxoriyning hadislar to'plovchining hayoti va ijodini o'qib o'rganamiz. Uning hayot yo'li ham ibratlidir. Hadislarni roviylar yig'ib olgan. Xo'sh, roviylar kim? Roviylar ma'lumot berguvchi va aytuvchilardir. Roviylar o'z navbatida ikki xil bo'lgan: sahobalar va tobiinlar. Sahobalar payg'ambarimizning o'zlarini ko'rgan, o'zlari bilan suhbatda bo'lgan izdoshlaridir. Tobiinlar esa ulardan farqli o'laroq payg'ambarimizni emas, balki
sahobalarni ko'rib, ularning eshitganlarini, bilganlarini aytuvchilardir. Demak, roviylar ma'lumot beruvchi va aytuvchilardir. Imom Buxoriy ning asl ismi Muhammad, otasining ismi esa Ismoildir. Allomamiz 810-yilning 21-iyunida Buxoro shahrida tug'ilgan. Otasi ham muhaddis bo'lgan. Gohida tijorat bilan shug'ullansa ham juda halol, juda pok, qalbi toza inson bo'lgan. Zamondoshlarning aytishicha, ularning xonadoniga mehnatsiz birorta narsa kiritilgan emas ekan. Onasi haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, onasi ham o'z zamonasining diyonatli, qalbida Alloh qo'li duoda bo'lgan pokiza ayol bo'lgan. Muhammad mana shunday oilada tarbiya ko'rgan. Otasi erta vafot etgach, uning tarbiyasida onasining roli katta bo'lgan. Aytishlaricha, Muhammad yoshligida ko'zi jarohatlanib ko'rmay qoladi, ya'ni ojizlanib qoladi. Uni ko'rsatmagan tabibi qolmaydi. Afsuski, davo bo'lmaydi. Ona faqatgina Allohdan iltijo qiladi. Onasi bir kun tush ko'radi. Tushida İbrahim alayhissalom unga xitob qilayotgan edi. Ey valide, duolaring sharofatidan Alloh o'g'lingga ko'rish ne'matini qaytardi deya. Ona qo'rqib uyg'onib ketadi va darhol o'g'lining yoniga chopadi. Ne ko'z bilan ko'rsin, haqiqatdan ham mo'jiza sodir bo'lgan bo'ladi. O'g'lining ko'zlariga nur qaytib yorug' olamni ko'rayotgan edi. Muhammad yoshligidan aql zakovati bilan, zihni bilan boshqa bolalardan ajralib turardi. Doimo ustozlarni shu qobiliyati tufayli lol qoldirib kelgan. 16 yoshga yetar yetmas mingdan ortiq hadislarni yod olgan. Bu shular bilan cheklanib qolmaydi. Ana endi ilm izlab butun dunyoni kezishga harakat qiladi. U ilm izlab kesh bilan Marfdan Makka-yu Madinagacha, Balx bilan Hirotdan Bag'dodu Basragacha, Nishopurdan Misr va Shomgacha kezib ilm izlaydi. Shaharma shahar, yurtma yurt kezib butun bilimini kengaytirishga harakat qiladi. Ana o'sha jarayonda bir nechta ishonchli ulamolar bilan uchrashadi. Mashhur muhaddislar bilan uchrashib, sahobalar va tobiinlarning hadislarini Qur'on oyatlariga solishtiradi. Payg'ambarimiz hayot sanalariga solishtirib taqqoslab chiqadi. Mana shunday ilm izlanishlari besamar ketmaydi. Biz avlodga allomamiz 20dan ortiq asarlarni meros qilib qoldiradi. Uning mehnatining naqadar kattaligini va mashaqqatliligini aynan bittagina asari orqali ham bilib olish qiyin emas. Uning eng mashhur asari Al-Jomi as-Sahih, ya'ni ishonchli to'plam kitobi ustida 16 yil ishladi. Unga kiritilgan 7397 hadis 600 ming hadisning ichidan saralab olingan. Aziz o'quvchilar, ushbu ma'lumotlarni daftarlaringizga yozib, yod olib qo'ying. Muhaddislar imomi, muhaddislar sultoni unvoniga sazovor bo'lgan, o'zining
aqlu zakovati bilan butun dunyoni lol qoldirgan Imom al-Buxoriy hayotining so'ngida o'z yurtiga qaytishga qaror qiladi. Lekin uni o'zi kutganidek taqdir, o'zi kutganidek muomala bo'lmaydi. Shuning uchun ham u o'z ona shahrini, Buxoroni tashlab chiqib ketishga majbur bo'ladi. Buning sababi esa quyidagicha edi. O'sha paytlari Buxoroni Amir Xolid Umar boshqarar edi. Muhammadning uyiga juda ko'p joylardan, uzoq-uzoq yurtlardan ilm olish maqsadida insonlar kelayotganini ko'rib, Amir ya'ni o'zining farzandlarini o'qishini xohlab, allomamizning uyiga chopar yo'llaydi. Afsuski, chopar rad javob bilan qaytadi. Chunki Imom al-Buxoriy choparga shunday javob bergan edi. Men ilmni xor qilmayman. Uni amaldorlar uyiga olib bormayman dedi. Chopar rad javobini olganidan keyin bir qancha vaqtdan o'tib Amir yana uni Imom al-Buxoriyning yoniga jo'natadi. Endi bu safar farzandlarini alohida o'qitishni boshqalarga qo'shmasdan ularga maxsus ilm berishini taklif qiladi. Afsuski, bu safar ham bobo kalonimiz rad javobini beradi. Chunki ilm olmoqlik Rasulullohning sunnatidir. Ilm olishda bir-biro bilan taqqoslanmaydi. Ular bir-biridan farq qilmaydi. Demak, ilm olishni xohladimi? U albatta uyiga yoki masjidga borib ta'lim olishni aytadi. Xullas oraga sovuqchilik tushadi. Endi Muhammadning Buxoroda yashashi qiyin bo'lib qolgan edi. Majbur bo'ladiki ona shahrini tashlab chiqib ketishga. Imom Buxoriy hayotining so'nggi yillari Samarqand shahridagi Xartang qishlog'ida kechadi. U 870-yil 31-avgustda vafot etadi. Qabri o'sha yerda. Hozirgi Samarqand viloyati Payariq tumani Xartang qishlog'ida joylashgan. Aziz o'quvchilar, Imom Buxoriyning to'plab bergan hadislari avlodlar uchun ham qo'llanma, ham yo'llanmadir. Adabiyotimizning ko'p jabhalarida, ko'p namunalarida, masalan, she'riyatda deysizmi, qanchadan qancha dostonlar deysizmi, aynan payg'ambarimiz so'zlari bo'lgan hadislardan ilhom olib, hadislardan oziq olib maydonga kelmoqda. Hadislar sharhiga bag'ishlangan kitoblarning esa son sanog'i yo'q. Aziz o'quvchilar, mana bugungi darsimizda buyuk bobo kalonimiz, alloma, muhaddislar sultoni, muhaddislar imomi unvonlariga sazovor bo'lgan Imom al-Buxoriy hayoti va ijodi bilan tanishib chiqdik. Keyingi darslarimizda esa uning asaridan, ya'ni u to'plagan hadislardan namunalar o'rganamiz. Biz har qachon, har joyda bo'lishimizdan qat'iy nazar, mana shunday buyuk allomalarning avlodlari ekanimizni his qilib yashamog'imiz kerak. Ma'lumotlarni daftarlaringizga yozib bo'lgan bo'lsangiz, ana endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftarlaringizga yozib oling. Darsligingizning 32-sahifasidagi mavzuga doir savol va topshiriqlarni bajaring. Oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz yordamida
İmom Buxoriyga taalluqli ma'lumotlarni to'plashga, aniqlashga harakat qiling va buni albatta daftaringizga yozib qo'ying. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Genri Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalari esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsenti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha ham o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin.